Bitta ochkida 10 ga yaqin funksiyalari bo'lsa, akalar, AI глаз lari, hop, съёмка qiladi, rasmga oladi и ovozni запись qiladi. Набор larni обзор qilib bermagan ekanman. Mana, akalar, sariq oynasi, qora oynasi bor, o'zini ham oq oynasi ham avtoda qorayadi. Хамелеон очки. Звук larini boshqarsa bo'ladi. Kolonkalari bor. Kolonkalarga qo'shimcha mana bunaqa aksessuar detallari bor. Buni kolonkaga qo'yiladigan bo'lsa, quloqga ovozni прямой yetkazib berib turadi. Качество siga o'zinglar baho beringlar. 8 megapikselda съёмка qilyapti. Translate'lari bor. Hello, how are you? Привет. Как вы? Tarjima qilgan so'zini kolonkasidan gapiradi ham. AI funksiyalari ham bor. Очки ni оптом narxini 65 dollar deb baholadik. Mana shu очки dan qidirib yurganlar bo'lsa, yuborib qo'yinglar videoni. Sizga ham yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying.